Biri gelse beni kutuya kapı çıkıp koydu. Gittim az. Ben hatta oraya oldu oynamayla. Ben şu üç nefes parı sende mümkünselerden yoldum sonra yaptım. Allah da oldu de. Hatta oynamayla. Sonra yaman ayol basma. Keliler şaraitimi görüyorlar. Boşum değilim yok. Kelim şaraitimi görüp. Düşünüp yetip. Kulüle gittim az, yoldan veriyorlar. Ben şimdi üç defa farzandım için. Uzun musam, kalkmayıp kısıkamam, boş kalkmamam. Assalomu alaykum, Show Show TV kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan men Jamshid Ismatov kanalimizga xush kelibsiz deb bugungi videoni boshlaymiz. Aziz do'stlar, bundan bir kun oldin, ya'ni karantinda ko'chada qolgan oila haqida video lavha chiqargan edim. Juda ko'pchilik insonlar qo'limizdan kelgancha yordam beramiz, faqat mana shu 3 nafar farzandi bilan ko'chada juda ham qiynalib qopti degan kommentariyalarni o'qib chiqdim. Juda ko'pchilik keyin bu ayolni oilasi haqida qiziqibdi, turmush o'rtog'i nima uchun farzandlarini tashlab ketgan, mana shunday holatda deganligi uchun bu ayol bilan aloqaga chiqdik. Men hozir telefon raqamlarini ham kommentariyaga yozib qo'yaman. Bemalol kim qanday savoli bo'lsa, o'sha ayolga murojaat qilib so'rab olishingiz mumkin. Keyin kommentariyada har xil negativ yozadigan insonlarga shuni aytib o'tmoqchiman. Bir-birimizga uyda turib bo'lsa ham qo'limizdan kelgancha yordamni berish maqsadida men mana shu videoni olib chiqayman. Hozir mana shu opani o'zi ichidagi bor gaplarni va tushunmagan insonlar uchun yaxshi bir video lavha tayyorlab jo'natibdi. Men sizlarga hozir qo'yib beraman. Qo'llaringizdan kelgancha ko'ngilli insonlar o'z yordamlaringizni ayamasangiz biz bundan xursand bo'lamiz. Va menga kimdir mana shunaqa holatlarda qiynalib qolgan va kimdandir aldanib qolgan bo'lsa, bemalol mana shu ekraningizda ko'rib turgan raqamlarga telefon qilib, o'z murojaatingizni Telegram orqali yo'llashingizni men aytib o'tmoqchiman. Kecha YouTube'da videongizni ko'rib, yordam berish maqsadida sharoitni o'rganish uchun keldik. Bizga batafsil boshidan so'zlab bering bo'lib o'tgan voqealarni. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim. Musofir yurtda yurgan aka-ukalar, opa-singillar. Men Narmonqulla Mahliyoxon. Men 3-4 kun avval video rolikka chiqqan edim. Yordam so'rab, nachorligidan hayrimlar insonlarimiz yordam beramiz, işte yordam hayrimlardan mana noto'g'ri o'ylashib, har xil xayolga borishyapti degan iltimos, noto'g'ri xayolga bormanglar. Hozir men sizlarga hayotimni aytib beraman. 9 yoshimda onam bilan otamning hayoti bo'lmay, men onamda qolganman. O'shandan beri oyam bilan yashab, Rossiyalarda ishlab, onam meni turmushga berdilar. Yaxshi joyga turmushga chiqdim. Yaxshi yashab, Allohga shukr, ikkita farzandli bo'ldim. Ayrim sabablarga ko'ra rizqim bo'lmadi. Keyin onam bilan yashab yurdim, ishladim. O'zbekistonga keldim. Kesam sharoit ota-onamiz, otam tarafdan sharoitlari bo'lmay, aka-opalarim sharoiti bo'lmadi. Menga yordam berishmadi, ular yordam so'radim. Hokimiyatlarga bordim, yordam so'radim. Bolalarni pulini qolaman dedim, hech kim yordam bermadi. Qiynalib ketdim, ijaraga chiqdim. Ijarada yashab yurdim. 3-chi farzandimni otasi shu men bilan yashayin, halol pok olaman, chiroyli qilib oldi, halollab. Keyin ijarada yashab yurdik. Ikkinchi ro'zg'orim bilan homilador bo'ldim. Homiladorlik mahalimda sharoiti bo'lmay, ro'zg'ori bo'lmay, eplolmadi bizni, tashlab ketvordi. Undan buyon o'sha onam yordam berib turuvdilar, yordam. Onam bilan telefonda gaplashib turardim. Ayam shu onam hokimiyatga bor qizim, atga bor, batga bor deb maslahat berdilar. Bordim, hech kim yordam bermadi.
Hamma har xil ayolni o'yladi meni. Har xil nima deb o'yladi. Hali ko'chada nima deydi? Qiynalganimni bildirgimam keldi, bildirmagimam keldi. Ijarada yashayotganimni ko'pchilik bilardi, mahalla ko'y. İlacım yokligidan o'sha pul to'lalmadim. Ayrim joyda oshxonalarda ishlab yurdim, halol pok farzandlarim uchun ishladim, boshqa qildim. Qiynalib ketdim, sog'lig'im ko'tarilmay qoldi. Diqqatchilik boshimga tushgan uchun keyin shu onamga shunaqa qiynalyapti, onamsa onam shu telefonda gaplashib turardim, onam aytdilar. Men qizim sezodaman, deport qilib qo'ydi dedilar. Ontadan beri yordam berolmay qoldilar onam. Keyin kvartiraga pul to'lamaganimdan karantin oyi bo'lib qolib, uyda egasi meni ko'chaga olib chiqib qo'ydi. Iltimos, meni noto'g'ri ayolda o'ylamanglar. Men shu 3 nafar farzandim uchun sizlardan yordam so'rayapman. Alloh taolodi. Noto'g'ri o'ylamanglar. Insonlar yomon ayolmasman. Kelinglar, sharoitimni ko'ringlar. Boshimda edim yo'q. Kelib sharoitimni ko'rib, tushunib yetib, ko'ringlar, iltimos, yordam beringlar. Men shu 3 nafar farzandim uchun o'zim bo'lsam, hamma yoqqa sig'aman, boshqa qilaman.